Muqiman xunu jigari, quloq soling azizlaring. Muqiman xunu jigari, quloq soling azizlaring. Shahid bo'lgan javondan sizlarga beray xabar. Shahid bo'lgan javondan sizlarga beray xabar. Shahid otini Isa Abdurauf dedilar. Shahid otini Isa Abdurauf dedilar. Logar wolosvaliga o'ltirdi nojuvonlar. Logar wolosvaliga o'ltirdi nojuvonlar. Tag'ajonim, mehrabonim, qadrdonim ketdingiz. Hay tag'ajonim, mehrabonim, qadrdonim ketdingiz. Bizlarni zor-zor yig'latib, tanho qo'yib bu dunyodan ketdingiz. Bizlarni zor-zor yig'latib, tanho qo'yib bu dunyodan ketdingiz. Hay tag'ajonim, ko'zingizni oching, ko'zim tushsin ko'zingizga. Hay tag'ajonim, ko'zingizni oching, ko'zim tushsin ko'zingizga. Bizlarni taqat aylamang tag'ajonim bu dunyoga. Bizlarni taqat aylamang tag'ajonim bu dunyoga. Marhum Abdurauf xon mardi boimon edi. Marhum Abdurauf xon mardi boimon edi. Bir tigina o'li bor Abdul Xabir jonoti. Bir tigina o'li bor Abdul Xabir jonoti. Opajonini qarangay, bellari bukib qoldi. Opajonini qarangay, bellari bukib qoldi. Abdurauf bo'landi, jigarlari ezildi. Abdurauf bo'landi, jigarlari ezildi. Shahid Abdurauf xone shari Logarga edi. Shahid Abdurauf xone shari Logarga edi. Halol topaman deb vazifa qilar edi. Halol topaman deb vazifa qilar edi. Qo'liga sala oldi, borib linjarga mindi. Qo'liga sala oldi, borib linjarga mindi. Vazifa boraman deb nagon kamin jedi. Vazifa boraman deb nagahon kamin jedi. Bu beg'ayrat dushmanlari kaminga turgan ekan. Bu beg'ayrat dushmanlari kaminga turgan ekan. Abdurauf kelsin deb muntazir qolgan ekan. Abdurauf kelsin deb muntazir qolgan ekan. Abduraufni o'ltirik deb joniga oshiq ekan. Ey Abduraufni o'ltirik deb joniga oshiq ekan. Logardan olib kelishib, ey ambulansga solishib. Logardan olib kelishib, ambulansga solishib. Do'sat qayrasiga olib keldi, ey oq kafanga solishib. Do'sat qayrasiga olib kelib, ey oq kafanga solishib. Bir opa bilan uch qiz o'tirdi yonboshiga. Bir opa bilan uch qiz o'tirdi yonboshiga. Yer ustiga kul bo'ldi ko'zdan oqqan yoshiga. Yer ustiga kul bo'ldi ko'zdan oqqan yoshiga. Salam alaykum, aziz eshitgich hurmatli do'stlarim va aziz inog'alarim. Bu manzumai g'amginlik eshitasizlar, marhum shahid Abduraufxonni vasfiga tuzalib o'qildi. Marhum shahid Abduraufxon viloyati Taxor ulusvoli Xo'jayg'or qaryai Do'satdan bo'ladi. Vatanga xizmat qilaman deb mandiqai Logarga kelib, shirin jonini Allohga taslim berdi va marhum shahid Abduraufxonni uli va Abdulxabirjonni ham farmoyishlari bor. Abdulxabirjon bu dunyoga yashasin va bu she'rni tartiblab yozib o'qigich inog'alaringiz va ustoz shoir Mehrojiddin Sherotalachini sadosiga to'zalib o'qildi, do'stlarim.